o'zing uchalashing kerak. Tez orada hammasi tugaydi. U o'ladimi? Qo'rquvdan qaltirashim kerakmi? Yo'q. Men qo'rqmayotganimdan sen vahimaga tushasan. So'nggi so'zlaringizni aytishingiz mumkin. Vaqt bo'ldi, uni qo'yib yuborishing kerak. Sen istagan yerida bo'lishi mumkin. Hamma joyda. Lekin u yerda emas. Mana qo'rquvdan qaltirashim kerakmi? Xo'sh qalay o'xshatdimmi? Yo'q. Men qo'rqmayotganimdan vahimaga tushasan. So'nggi so'zlaringizni aytishingiz mumkin. Nima? Tugadimi? Nega ko'chada odamlar yo'q a, dedim-a? Nima bo'ldi? Tixey bo'ldimi? Shu vaqtgacha nima bilan band eding? Kumson serialini ko'rmading-a? Men sizdan tixey bo'ldimi yoki tirik qoldimi deb so'rayapman. Agar qiziqayotgan bo'lsang, takroriy qismini ko'r. Hali shunaqami? Bo'pti, aytmasangiz aytmang. Oyimdan so'rayman. Qo'l telefoni-ku buncha zo'r. Salom oyi, bilmaysizmi, tixey o'ldi, o'ldi, o'ldi. O'lim jazosiga hukm etildi. Qani, haqiqiymi? Albatta haqiqiy. Kecha uni kollejga olib borgandim. Qizlar xursandligidan ichlariga sig'may ketishdi. Ehtiyot bo'l. Zo'r ekan. Lekin tasavvur qiling, u yengilroq va ingichkaroq bo'lsa, bundan ham zo'r bo'lgan bo'ladi. Hay, yana qanaqa yengil va ingichka bo'lish kerak? Yana tugmachasi ham bo'lmasin dersa hali. Haliga ekranni barmoqlaring bilan boshqaradigan. Ha, ertaga aytishga juda ustasan-da. Yana telefonda film ko'rish, bir-biriga video qo'ng'iroq qilish ham mumkin bo'lsin dersan. Yana televizorlar xuddi konditsioner singari devorga osilgan bo'lsin dersan. Ha. Oy, yana bir narsani aytmading. Kompyuterim xuddi kitobga o'xshab kichkina bo'lsa, bir bunday ochilib yopilsa, ha? Va uni noutbuk deb tashsa. Yomon to'qiysan-da. Yana yaqinda suvni shishlarni sotib olib ichishimizni ham aytdi. Tentakmizdan suvga ham pul to'laydimi? Nima bo'pti, o'zingizdan bemani gaplarni gapiryapsiz. Quruq gaplarimiz dunyoni o'zgartira olishi, hayolot olamimiz kelajakdan bashorat berish haqida avvalroq bilganimizda edi. Biz kelajakda shunga o'xshagan holatda ko'rishishimiz mumkin edi. Shuning uchun bitta homran ba'zan ikki marta hujum qilishdan yaxshiroq. Birgina usul bilan insonning ham qalbiga, ham ruhiyatiga ta'sir eta olmaymiz. Biz insonparvarlik tuyg'usini odamlarning qalbiga singdirishimiz kerak. Aytganlaringni barchasidan so'ng men muammoga bo'lgan yondashuv sifatli va yetuk bo'lish kerak degan xulosaga. Biz muammoning ildizini topishimiz kerak. Ammo allaqachon yo'nalishni belgilashimiz mumkin. Qadrdonlar. 14-chi qism.
Agar sumkasi shu yerda bo'lsa, o'zi qayerda ekan? O'g'irlashku bu narsa topdingmi? Cho'chitib yubordingiz. Qayerda edingiz? Qahva olishga ketgandim. Bugun tushlik qanday o'tdi? Nima, siz tushlik qila olmaydi deb o'ylaysizmi? Nima yeding? Sevgan qizingiz bugun kaymar bilan guruch edi va 20 daqiqadan so'ng darsga borishga ulgurish kerak. Demak, hali 20 daqiqamiz bor ekanda. Men hayotingdagi 20 daqiqani qanday qilib o'tkazish mumkinligi haqida maslahat beraman. Umrim bino bo'lib bunga o'xshagan gapni eshitmagandim. Jahl qilsang, xunuk bo'lib ketar ekansan. Bu xunukligini hech kim ko'rmasligi uchun seni yashirib qo'yish kerak. Rostdanmi? Nima qilyapsiz? Sepkillardan seni himoya qilyapman, bo'lmasa yanada xunuklashishim mumkin. Qayergadir ketmoqchimisiz? Mashinada samolyot chiptasi bor ekan. Ha. Anavi yigitcha ketyapti. Men seni yolg'iz tashlab ketolmayman. U uchib ketyaptimi? Ketishni istamasa ham jo'natib yuborishimiz kerak. U hali yosh bola, ko'p tashvish tug'diryapti. Kimga tashvish tug'dirdi? Birinchi muhabbatingiz Yunhimi? Sen desamchi. Xavotir olyapsan-ku. Bu ko'p vaqt olmaydi. Kechki payt birga ovqatlanamiz. Bugunmi? Axir biz hozirgina ko'rishdik-ku. Bir kunda necha marta ovqatlanasan? 3 marta. Sen 3 marta ovqatlanasan, lekin men bilan 2 marta ko'risha olmaysanmi? Bu yana qanaqa kinoya bo'ldi? Shu kinoyani eslab bemalol kulishing mumkin. Ko'rdingmi? Men haq ekanman. Bo'pti, ketdim, ko'rishguncha. Voy yermas. Hoy, qochib ketibdi. Hamma kiyimlarini olib ketgan. O'zi sizlarga bir gapni aytmoqchi edim. Koreyaga nima uchun kelganim sababini. Eshitishimcha, to'rtalangizdan biringiz otam ekansiz. Xo'sh, qaysi biringiz? Nega oyingdan so'ramading buni? Sen oftob urganmi? Balki bu mendirman. I? Ha, kechirasiz, odat bo'lib qolgan. Shunaqa narsalarni eshitsam hayajonlanib ketaman. Bu yer juda issiq ekan. Keling, uni olib ketaylik. Samolyot uchib ketib bo'ldi nazarimda. Narsalaringni yig'ishtir. Balki unga narsalarni ko'tarishda yordam berarmiz? Yana bizdan qochib ketmasligi uchun narsalarni o'zi ko'tarib ketish kerak. Yana bir marta qochishga harakat ko'rchi. Qani, olg'a qadam bos. Chap, o'ng, chap, o'ng. Bu semsan? Yo'q, men emasman. Balki sendirsan. Hazirlashyapsanmi? To'g'ri, Yunkini sevganman, lekin menda imkoniyat bo'lmagan. Kim bizga mehmonxonada bo'lganingizda qor yoqqanini aytgandi? Kemaga ketishgandik deb kim aytgan edi? Kema haqidagi voqea boshqa qiz bilan bo'lganda. Demak, bu sensan. Sen poyez bilan Chunchonga borgandik deb aytgan edik. Sen unga qo'shiqlar kuylab bergansan. Biz guruh mashg'ulotlarga boshqa 40 ta qatnashchilar bilan borgandik. U yerda faqat men qo'shiq kuyladim. Hammasini o'ting, kelinglar, shunchaki tahlil uchun qon topshiramiz, to'rtalamiz. Meni qon tahlili bilan qo'rqityapsiz. Agar qon topshirishga borsam, pak meni o'ldiradi. Bu oxirgi tomchi bo'ladi. Hech narsa topshirishni hojat yo'q. Hozirgi zamonda bir tola sochni o'zi kifoya. Bu sensan. Senga aytyapman-ku, men emasman deb. Bo'ling, nima oldi deya? Hoy, senga shu soch tolasi kerak emasmi? Qaytarib ber. Bu yerda yana bitta bor ekan, ha? Ber dedim. Ber. Demak, sen to'rtalamizdan birimiz, seni otang bo'lishimiz mumkin deb o'ylayapsanmi? Unda kim u? Bilmayman. Sen bilmasang, unda kim biladi? Otam. Hazillashma. Demak, shu maqsadda kelgan ekansan-da. Buni istamagandim, lekin bu yerga kelganimdan so'ng otamni topishga qaror qildim. Qachondan boshlab otangni biologik otang emasligini bilarding? 10 yoshimdan beri.
Mehribon o'rtoqlarim menga otamni haqiqiy otang emas deyishgandi. Otam Oqsaroqdan kelgan yevropalik. Hayron bo'lgandirsan? Demak, Yunki chet ellikka turmushga chiqqan ekanda. Menimcha siz ham hayron bo'lganingiz yo'q. Nega unda uni avvalroq izlamagansan? Bundan hech qanday naf yo'q edi. Bu oyimning qarori bo'lgan. Meni dunyoga keltirib o'z hayotlari bilan yashash. O'g'ay otam meni har hafta futbol maktabiga olib borardi. Agar oyim meni jazolasalar, har doim otam men bilan zinada o'tirardi. Ular meni ana shunday tarbiyalaganlar. Men demak, o'g'ay otaning haqiqiy otang emasligini bila turib doim jim yurgansan, shundaymi? Ha. Xavotir olmang. Men tomirlarimni kesib giyohvand moddalar qabul qilmaganman. Faqat bir nechta darslarni qoldirgan bo'lishi mumkin. Nega endi uni hozir izlayapsan? Bir kun yuvinayotganimda oynada o'zimni ko'rib juda kelishgan ekanman deb o'ylab qoldim. Shundan so'ng otamni izlab topgim keldi. Kimga o'xshashimni bilmoqchi bo'ldim. Qanchalik? Qachon? Nima uchun? Bu men ekanligimni ayta qol endi. Jonroq otar. Xo'p. Oyinchi. Otang haqida nima degandi? Agar ulardan so'raganimda bu yerda bo'lmasdi. Qaysi oyda tug'ilgansan? Pasportingni ber. Colin Black, AQSh, 20-sentyabr 1994-yil. Tug'ilganmisan? 94-yilmisan? 95-da degandingu. Menimcha otang men bo'lsam kerak. Men och qoldim. Lekin uni kutaman. Qo'ysang-chi. Sen bilan Yunki o'rtasida ishqiy munosabatlar bo'lganini hech kim sezmagan ekan. Bundan tashqari, kollejdagi eng kelishgan yigit o'zim bo'lgan bo'lsam. Ha, to'g'ri. Yunkiga qaysi yigit ko'proq yoqishini faqat uning o'zi bilardi. Yaqinda Yunki men bilan uchrashgani kelgandi. Menimcha otasi men bo'lsam kerak. Yaqinda? Ha? Yaqinda deganing qachon? Ha, haligi bu o'sha rafiqam meni uydan haydagan kun edi. Men Yunki bilan uchrashgandim. Shu rostmi? Ha, rost. U Koreyaga kelib yo'qolib qolgan. O'g'lini ko'rsam unga qo'ng'iroq qilishimni aytgandi. O'zi esa uchib ketdi. Faqat u bu haqida hech kimga aytmasligimni ta'kidlagandi. Oyim bu yerga kelganmidilar? Sir saqlaganing hali shumi? Bo'ldi, yetar. Baqirgan bilan vaziyat o'zgarmaydi. Hozir aytayotgan narsalaringa biror bir asos bormi? Kechirasiz u, lekin men bizni xoli qoldira olmaysizmi? Oyinga qo'ng'iroq qildi.
Hoziroq. Rostanam meni otammisiz? Raqamini ter. Nimadir eshitibdimi? Men ketyapman. Uni yolg'iz qoldiring. Bu rostdan ham senmisan? Hoy, qayerga ketyapsan? Meni ham tinch qo'ying. Sen qo'ng'iroq qilib qo'ysa bo'lardi. Axir uni kutyapman-ku. Kim Do-jin. Do-jin telefonni ko'tarmayaptimi? Ha. Uni bezovta qilish kerak emas. To'g'risini aytsam, xuddi shunga o'xshagan vaziyatni juda ko'p tasavvur qilardim. U bizga sizdan biringiz mening otam deganida hattoki lol bo'lib qoldim. Hayratlanmaganingda nima degan bo'larding? Men seni otayman. Qarayam kech emas. Do-jinni tan olgandan boshqa hech qanaqa dalili yo'q. G'alatsan-da, hali Yun ham borligini esingdan chiqarma. O'zi aslida pismiqlardan qo'rqish kerak. Yunga o'xshaganlar haqida shunday deyshadi. U maxfiy jinoyatchi. Sen jazoga tortilishi mumkin. Men shunda ham jazoga tortilganman. Nikohim buzilyapti. Yana qayerdadir o'g'lim paydo bo'lishi mumkin emasmi?
Sen advokatsan ku, bitta jinoyatga bitta jazo berilishini bilasan. O'zimga tegishli bo'lgan jazoni olib bo'ldim. Yo'q, seni unchalik yoqtirmasdi. Nima deyapsan? Bilasanmi, u men bilan u bilan qanchalik ko'p vaqtimizni birga o'tkazganmiz. Ko'p baqirma, bizga ishim yo'qki. Xo'p, mehmon. Dojinning kayfiyatiga qaraganda u shunchaki gumon qilmayapti, to'g'rimi? Amin bo'lmaganda bu haqda gapirmagan bo'lardi. Shu paytgacha qanday qilib Yunski uni bir o'zi tarbiya qilgan ekan, ha? U otasi borligini aytgandi. Yolg'iz o'zi o'sgan deb o'ylamayman. Omad bor ekan. U haqiqatan ham qanday qilib bunga qaror qildi ekan? Agar sen 20 yosh bo'lganingda, sevgan qizing men homiladorman, bolani dunyoga keltirmoqchiman desa, nima qilgan bo'larding? Xo'sh, javobgarligini zimmamga olardim. Ishonmayman. Hozir 40 yoshda bo'lganimiz uchun shunday deb o'ylaymiz. Ayg'oqchi 2. Aha. Men band emasman. Telefonimni quvvatlanishga qo'ygandim, gapiraver. İşonchin komilmi? Kechirasiz, abonent vaqtincha javob bera olmaydi. Iltimos, signaldan so'ng xabaringizni qoldiring. Qandaydir ayol, sen o'rningga telefonni olib, hozir javob bera olmaydi deb aytdi. U bilan kecha uchrashuvga chiqqanmiding? Kecha menga kelaman deb aytganing uchun seni kutdim. Hatto qo'ng'iroq ham qilmading. Biror korxona ro'y bermadimi? Xabarni eshitganingdan keyin qo'ng'iroq qil. Juda xavotirlanyapman. Ari. Eshitaman. Men? Nega men? To'satdan bu yerga chaqirganimdan hayrondirsiz. Haqiqatan ham juda zarur edi. Sizni bu yerga to'plashimning sababi shuki, yaqinda barchamiz uchun bo'ladigan sinovlardan ogohlantirish edi. Shu jumladan o'zim uchun ham. Bu yerga yig'ilgan to'rttala ayolning Jon Rok, Tsan, Kim Dojin va Chwe Yunga aloqasi bor. Yigitlarimizga biror nima bo'ldimi? Tsan bankrot bo'ldimi? Menimcha nima bo'lganligini bilgan yo'qshayman. Muammo ayol kishidami? To'g'rirog'i erkak kishida. Nega buncha cho'zib yubordingiz? Meni asabiylashga majbur qilyapsiz. Siz meni Yuna sevgili sifatida chaqirdingizmi? Men seni direktor Imni singlisi sifatida chaqirgandim. Qaymangiz yigitlarimizning birinchi muhabbati Yunki haqida bilasiz. Xo'sh. Uni o'g'li paydo bo'libdi. Kim Dojin, Jon Rok, Tsan, Yun. Shulardan biri uning otasi bo'lishi mumkin. Nima deyapsiz? Otasi? Hozircha kim ekanligini aniq bilmayman, lekin ishonchim komilki, bu yerda o'tirgan erkaklarimizni rafiqalari yoki sevgan qizlardan biri bundan qattiq azob chekadi. Shunday emasmi? Va yana bu voqeadan so'ng biz ularning rafiqasi yoki sevgan qizi bo'lishimizga ishonchim komil emas. U kimning o'g'li ekanligi haqida biror taklif bormi? Hamma tinch uxlashi uchun ma'lumotlaringiz bilan bo'lashing. Bu aniq hisan emas. Qayerdan bilasiz? Akangni o'g'li bo'lishini xohlaysanmi? Yaxshisi undan ko'ra akamda bo'lib qolsin. Ota-onam akamni tezroq uylan farzandli bo'lishni istashadi. Lekin ba'zi birovlar buni xohlamaydi. Demak, ular nevarali bo'lishar ekanda. Balki sen hali buni tushunmayotgandirsan, lekin pismiqlardan doim qo'rqish kerak. Pismiqlar meni qiziqtirmaydi, chunki meni yunim farishta. Lekin qo'lingga diqqat bilan qarasangiz, u Kim Dojinga o'xshab ketadi. Uni ko'rgandim. Umuman Kim Dojinga o'xshamaydi. Hamma chiroyli yigitlar ham Dojinga o'xshavermaydi-ku. Bo'lmasa bu Jon Rokmi?
Jonroq unga yaxshi munosabatda bo'lyapti. U bir necha marta Colin ahvolini so'rab qo'ng'iroq qilgandi. Hech qachon Jonroq emas deb da'vo qilmaganman. Agar to'talasdan biri uning otasi bo'lsa, har yili 25% dan tushadi. Demak, biz 25% shubhalanishimiz kerak. Hozir faqat men erimdan shubhalanyapmanmi? Agar shunday bo'lsa, siz uni tushungan bo'larmidingiz? Shu paytgacha hech bir ayol erini tushunmagan. Shunchaki o'zimizni tushunganday qilib ko'rsatishga majburmiz. Keyin esa alam qiladi. O'zim ham bilgandim, bu bola anoyilardan emasligini. Yosh bo'lsa ham, biram xudbinki. Agar u yo'lni o'g'li bo'lib chiqsa, menimcha aqldan ozsam kerak. Bor yo'g'i 24 yoshdaman. Qanday qilib uni tarbiyalayman? Akamga buni qanday qilib tushuntiraman? Yo'lni unutishni o'rniga o'g'lini qanday tarbiyalash haqida o'ylayapsanmi? Yosh bo'lish yaxshi. Hali bilmaysan-da buni qadriga yetish kerakligini. Gapirib bo'ldingizmi? Nima bo'lgan taqdirda ham uning otasi tixsan emas. Albatta buni xohlamagan bo'lardim. Aytgancha nima uchun bu sizni tafishga solyapti? Axir akam bilan orani ochiq qilgansiz-ku? Yana sochini kaltalatdi. Agar u Dojin o'g'li bo'lib chiqsa nima qilasan? Rostdan ham xudbin bo'lsa, demak, fe'lini Dojinga o'xshar ekan. Ustoz, xavotir olmang, u akamni o'g'li. Abonent apparati o'chirilgan. Sizga biror narsa bo'lmadimi? Xabarni eshitgandan so'ng menga qo'ng'iroq qiling. Sizdan xavotir olyapman. Ben konman povuneyom Nükret dışı Mon konman povuneyom Kı saramı saranhanı Kıde bumen son Saraganın ge Ne saramin gol Hanayo Kısımı şirin ge Koreys oshxonasining taomini buyurtma qildim. Ovqat tanlamayman. Yaxshi dam oldingmi? Men-ku yaxshi uxladim. Lekin siz uxlaganga o'xshamayapsiz. O'g'ay otang nima bilan shug'ullanadi? U uchuvchi. Men bilan oyimni juda qattiq yaxshi ko'radi. Oying uchib kelyapti bugun. Men uni kutib olaman. Siz rostdan ham meni otammisiz? Anchadan beri ko'rishmagandik. Juda uzoq vaqt o'tdi. Yigitcha haqiqiy erkakka aylanibdi. Sen avvalgidan ham chiroyli bo'lsan. Menga yoshi ulg'aygan sari yana ham ko'rkamlashgan erkaklar juda yoqadi. Nima bo'ldi? Kolin kelib sizlarni topibdi.
Onu ko'rganingda hammasini tushunib yetdingmi? Yo'q. Rostami? Unga to'rtalangizdan qay biringiz otasi ekanligingizni aytmagandim. Senga haqiqatni yashirish uchun imkon bergandim. Sen mendan ham, undan ham qarzdor emassan. Nima bo'ldi deb so'radim. Sen g'oyib bo'lib o'zing qaror chiqarding. Men esa ahmoq bo'lib qoldim. Nega menga hech narsa demading? Men bilan nega bunday munosabatda bo'lding? G'oyib bo'lishim qo'rqoqlik edi. Chunki men juda qo'rqib ketgandim. Avval bu bolani qoldirmayman deb o'ylagandim. Lekin keyin fikrimdan qaytdim. Agar o'shanda 1-2 yosh katta bo'lganimda bunday yo'l tutmagan bo'lardim. Bo'lib o'tgan voqea shu. Agar biror nima bo'lganida menga aytishing kerak edi. Senga aytganimda bunga rozi bo'larmiding? Shunday bo'lganidan juda afsusdaman. To'g'risi, meni kechir. O'shanda juda yosh edim. Endigina bir-birimizga ko'ngil qo'ygandik. O'g'ling haqida bilganing baribir hech narsani o'zgartirmaydi. Sendan umuman hech narsa kutmayapman. Rost aytayapman. Senga yana qo'ng'iroq qilaman. Koreyada bo'lib tur. O'zim aytmagunimcha o'g'ling bilan hech qayerga ketib qolma. Uyatsiz. 4 oy ichida birinchi uchrashuv uchun bu juda qo'pol emasmi? Qanaqa odamsan o'zi? Nega qo'ng'iroqlarimga javob bermaysan? Siz ham o'zingizni menga nisbatan yomon tutdingiz. Nega kredit kartam bloklab qo'ydingiz? Pul bilan rag'batlantiradigan nima yaxshi ish qilding o'zi? Bu o'smirlarning kichik isyoni. Shunaqasi haqida eshitganmisiz? Rostdan ham jahli chiqdi. Sen nima deb o'ylaganding? Ularni bir ko'rishdayoq tanidim. O'zlarga aytishimga oz qoldi. Lekin rostdan ham ular meni otam bo'lib chiqdilar. To'rtalasining ichida eng chiroylisi. Ular hali ham uylanmabdilar. Lekin sevgan qizlari bor ekan. Nima bo'pti? Shunchaki aytdim-da. Ular siz bilan uchrashmoqchi edilar. Ko'rishdingizmi? Sen bilishing shart emas. Nega endi shart emas ekan? Axir mening ham bunga aloqam bor-ku. Mening aloqam bor, sen esa meni qilmasan. Otangni juda qattiq yaxshi ko'rishimni bilmaysanmi? Bilaman. Bo'lib turib o'zingni shunday tutyapsanmi? Bu otangga nisbatan xiyonatligini tushunyapsanmi o'zi? Tushunyapman. Endi ko'ngli joyiga tushdimi? Ha, joyiga tushdi. Lekin endi sizdan xavotirdaman. Maylimi bir narsa so'rasam? Nima? Biror marta meni dunyoga keltirganingizdan pushaymon bo'lganmisiz? Pushaymon bo'lganman. Faqat bir marta. Qachon? Bugun. To'rt yigit va bir qiz. Axir bu o'sha-ku. Kim bu Yunhiko? O'g'irlashga biror nima topdingmi? Cho'chitib yubordingiz. Ko'p vaqtimni olmaydi. Meni kutib tur, birga ovqatlanamiz. Sepkillar bo'lmasligi uchun, bo'lmasa yana ham xunuklashib ketasan.
Yunki bilan uchrashdingmi? Ha. Tasdiqladimi? Ha. Rostdanmi? Rost. Nima? Uchta tomoshabinim bor deb raqsga tushishim kerakmi? Ahvoling yaxshimi? Hattoki ahvolim yaxshi bo'lmasa ham, hech bo'lmasa o'zimni shunday tushimga yordam bering. Nima qilaylik? Tinchlantirish kerak bo'lsa, tinchlantiramiz. Hazil kerak bo'lsa, hazillashamiz. Hozir emas. Keyingi safar. So isuvga hammasini tushuntirganimdan so'ng o'shanda rafiqam Xonsera Mari hattoki ustoz So isu ham birgalikda ko'rishibdi. Ular hammasidan xabardor. Lekin bolaning otasi kim ekanligini bilishmaydi. Menimcha juda hayron qolgan bo'lsa kerak. Hammasi joyida, qizlaringizga otasi men ekanligimni aytib bering. Shunday qilsak to'g'ri bo'ladi. Kolin, sizni o'g'lingizmi? Bu kattalarning muammosi, seniki emas. Sizga ham tegishli. Shuning uchun chetda qola olmayman. Shu rostmi? Agar u meni o'g'lim bo'lsa-chi? Endi nima qilaman? Shuning uchun ham ko'zlari menga tanish ko'ringan ekan-da. Mary, rostdan ham ba'zi noqulay vaziyatlar tufayli o'zimni juda noqulay his qilyapman. Shunday ekan. Bo'pti. Ushbu vaziyatda hech nimadan tashvishlanmasangiz ham bo'ladi. Men uni tarbiyalashga tayyorman. Nima? Tashvishlanmang, Yun. Men undan kattaman. O'zim uni tarbiyalayman. Oppa, o'lasan-da gapni ham. Nima qilsam ekana seni? Bunga qarang. Ahmoqlik qilishni bas qilib uyinga bor. Bo'lmasa, qaysanga qo'ng'iroq qilaman. Shundoq ham ketmoqchi bo'lib turgandim. Bu restoran ovqatlari yaxshi emas. Jim bo'l, bu tijorat sira. Yun, hech ham xavotir olmang. Ha, alot, Hasan. Men ketdim. Yun, hech ham xavotir olma, men uni tarbiyalashga tayyorman. Uyinga bormaysanmi? Hozir ketyapman. Sen esa yaxshilab o'ylab ko'r. Nima haqida? Mari, chiroyli, yosh, puli ham ko'p. Bunga ishonish qiyin, lekin u oliy ma'lumotli, faqat seni sevadi. Hattoki o'g'lingni tarbiyalashga ham tayyor. Bu xuddi 10 ta yutuqli lotereya biletiga o'xshaydi, shunday emasmi? Ha? Ha, bo'pti, men ketdim. Ana shuning uchun ham hech narsa chiqmaydi bundan. Bolaning otasi Yun ekan. Ari uni tarbiyalashga tayyor. Menejer seni nega ishga olgan? Bu rostdan ham sen emasmisan? Senga yo'q dedim-ku, azizam. Aniq men emasman. Bo'lmasa u kimni bolasi? Senga meniki emasligini o'zi yetarli emasmi? Senga ishonmayman. Agar otasi kimligini ayta olmasang, unda isbotla. U juda ham kelishgan bola. Yuzi kichkina va did bilan kiyinishni biladi. Juda yaxshi. Endi hammasi tushunarli.
Tushunmadim, nima demoqchisan? Aytishimcha, u mehmonxonada ekan. Agar o'g'lim bo'lganda, uni u yerda qoldirmagan bo'larding. Men topa olmasligim uchun yaxshilab yashirgan bo'larding. Albatta, yaxshilab yashirgan bo'lardim. Voy, hammasi joyida. Nima qilay, Jon Rok shunaqa bo'lsa? Men shunday qilmoqchiman. Sherik bo'lishim mumkin. Ha? Tushlik qilib yotib qolayma yoki tushlik qilib ketaymi? Tushlik qilib yotib qolayman. Qo'yil. Ha. Bor kiyimlarini almashtirib kelay. Agar farzandimiz bo'lganda edi. O'shanda ulg'aygan bo'larmidi? Azizam, bu nima? Kimniki bu? Menga sovg'a tayyorlab qo'ydingmi? Joyiga qo'y. Bu seniki emas. Meniki emas? Unda kimniki? Sen mashina savdosi bilan shug'ullanyapsanmi? Agar bo'lmag'ur gaplarni gapiradigan bo'lsang, tushlik qilib keta qol. Allaqachon joyiga qo'yib qo'ydim. U mashinani o'ynashiga olmagandir? Kim ekan u? Bu nima? Qanday shohona qizil rangli? Bu Xonsaraning mashinasi emasmi? Sochingni keltiribdimi? Havo issiq bo'lgani uchun. Senga yarasharkan. Yana qanday noxush gaplarni tayyorlab kelding? Chiroyli bo'lib ketibsan. Men noxush gaplarni eshitishga keldim. Birinchi muhabbatingdan o'g'ling bormi? Axir orani ochib qilmaganmiz. Kim uni otasi? Bu senga taalluqli emas. Vaqtingni bekorga sarflama. Aqldan ozmasimdan shunchaki menga kimligini ayt. Sen hali men tufayli aqldan ozyapsanmi? O'rtamizda nima bo'lishidan qat'iy nazar. Agar muammoing bo'lsa, yoningda bo'lishni istayman. Nima uchun? Nima, o'rtamizda faqat sevgi bor deb o'ylaysanmi? Yana do'stlik ham bor. Mehr yana va shunga o'xshagan narsalar. To'g'risini aytsam, agar seni kechirim so'rash uchun chaqirsam, men bilan uchrashish uchun kelasam, o'shanda yuzingni yana bir bor ko'rgan bo'lardim. O'sha haqda o'ylagandim. Rostdan ham qo'rqoq ekansan. Menga turmushga chiqishni istamaysan, lekin men bilan ko'rishishni xohlaysan. Qo'rqoqligimni bilaman. Lekin nima qilay, sog'inayotgan bo'lsam? Ketayotganingda shu haqda o'ylamadingmi? Hammasi to'satdan tugadi. Hozir menga oson emas. Sendan o'tinib so'rayman. Kel, bir-birimizdan sekinroq uzoqlashaylik. Tashlab ketgan sevgan qizlar bilan do'st bo'lib qolgan erkaklarni hech qachon tushuna olmasdim. Keyin yaxshisi bunga nuqta qo'yaylik. Iltimos qilaman sendan. Juda chiroyli, shundaymi? Ha. Yigitlarimni sevganchali bor ekan. Yigitlar uchun bu oddiy hol. Chiroyli qizlarni ko'rsa, bo'ldi, sevib qolaverishadi. Dojin, hali ham siz bilan bog'lanmadimi? Qo'ng'iroq qilmadimi? Men hayot haqida ba'zi narsalarni angladim. Sen baxtni oldindan bashorat qila olmas ekansan, lekin baxtsizlikni aniq, xatosiz aytishim mumkin. Ko'ngilsizlikni oldindan his etish hech qachon aldamaydi. Sevgilim, bu do'jinmi? Eshitaman. Hozir ko'rishsak bo'ladimi? Uyining yoniga kelib turaman. Maylimi?
Shart emas. O'zim boraman. Uzoq vaqt kutishdan charchadim. Qayerga borishim? Qayerga borishim kerak? Oxirgi uchrashuvimizdan so'ng ancha ozibsiz. Faqat sabzi yedingizmi? O'tirib ol. Nega qo'ng'iroq qilmadingiz? Men esa g'ururimni unutib, sizga bir necha marta qo'ng'iroq qildim. Kechir. Hammasi joyida. Juda band ekaningizni bilaman. Bu uchun emas. Hozir senga aytmoqchi bo'lgan gaplarim uchun. Meni kechir. Men bilan yashash haqidagi taklifimni qaytarib oldim. Doim birga baxtli bo'lamiz degan gapimni ham qaytarib oldim. Meni sevmay qolguningcha seni sevaveraman degan va'damni ham qaytarib oldim. Men uchiga chiqqan ablah odamman. Shuning uchun agar qo'lingdan kelsa unut meni. Kim do'jiz? U sizning o'g'lingizmi? Ha. Sevgan qizimni tuyg'ularga shubha bilan qaraganim. Munosabatlarga tayyor emasligim. Doim boqib beg'am bo'lib yashaganim. Men tufayli to'kilgan ko'z yoshlar. Boshqalarga azor berganim uchun bu bola barcha-barchasi uchun meni jazoladi. Kim Dojin? U bola rostdan ham o'g'lingizmi? Ha. Rostdanmi? Bunga aminmisiz? Afsusdaman. Hozir fikrlarim tarqoq. Lekin buni hammasi qilmishlarim natijasi. Shuning uchun sendan bir narsani iltimos qilib so'rayman. Shunchaki unut. Meni unut. Endi men borib o'z muhabbatimni izlashim kerakmi? Shunday qilishim kerakmi? Shunday qilasan deb umid qilaman. Hammasi shu. Boshqa gapingiz yo'qmi? Ayting. Qaytishda ehtiyot bo'l. Yo'llarda.
Bo'lmasa men ketdim. Hozir bir ayol yig'lab tushyapti. Uni mashinaga o'tirishiga yo'l qo'ymang. Iltimos, qaytarib bering. Sud direktori sizdan rulga o'tirmasin deyapti. Kalitni menga bering. Iltimos. Shu ahvolda mashina hayday olasiz deb o'ylamayman. Bering, bera qoling iltimos. Rahmat. Ketishingiz mumkin. Xo'p bo'ladi. Taksida keta qol, mashina chaqirtiraman. Menga bering. Sen hayday olmaysan. Hoziroq kalitimni bering. Taksida ket. Bering dedim. Yo'qsa o'zim olib borib qo'yaman. Tegmang menga. Nega bunday qilyapsiz? Sen jabrlanishing mumkin. Sizga nima farqi bor? Jabrlanamanmi, yo'qmi? Gapimga quloq sol. O'zim ham o'yladim, ha? Negadir hammasi yaxshi ketyapti deb. Nimadir ro'y berish kerak edi-ku. Yana biror bir aytadigan gapingiz qoldimi? O'tmishingizdagi yana ba'zi arzimas narsalar qolib ketmadimi, mabodo? Rostdan ham o'g'lingiz bittami yoki bir nechtami, yaramas. Salom Sunji, ishlaring yaxshimi? Ko'chirishganmi? Hali tugatganim yo'q. Juda yaxshi. Kitobni qaytarib ber. Nega unday qilyapsan? Yana yordamim kerakmi? Yo'q, kerak emas. O'zim bajarmoqchiman. Biror xato ish qildimmi? Hech qanday xato ish qilganim yo'q. Shunchaki meni Sunji matematika misollarini yechganda juda ham xursand bo'lib ketadi. Lekin etika fanida matematika bilan shug'ullanishga hali ham ruxsat yo'q. Kim Donghyop? Kim bu yerda? Kim Donghyop? Ustoz, Kim Donghyopni urishyapti. Nima? Tezroq yuring.
Eshitishimcha o'g'limni urib, uni kitobni ko'chirishga majburlabsan. Bunga qanday hadding chiqdi? Nega baqirayapsan? Ha, nima qilmoqchisan? Bu yerda nima bo'lyapti? Men sinf rahbariman. Sinfda nima qilyapsiz? Demak, bu zo'ravonning ustozi siz ekansiz-da. Kelganingizdan xursandman. Maktabda bolalarga nimani o'rgatyapsiz? Hamma o'z boshimcha bo'lib ketgan bo'lsa, qanday qilib bunga yo'l qo'ydingiz? Sunjayimni kelib-kelib shu zo'ravondan kaltakesa-ya? Keling, bu haqda tashqarida gaplashsak. Yuring, bolalar qarashyapti. Men buni ataylab ularni ko'rish uchun qilyapman. Ko'rib qo'ysin. O'shani boshqalarga zo'ravonlik qila olmaydi. Yetar endi. Hozir siz zo'ravonlik qilyapsiz. Oye! O'zingizni qo'lga oling. Men bilan gaplashib qoling. Hammasini o'zimiz hal qilamiz. Oyijon, bu nima qilganingiz? Tezroq ketding. Sen hali shoshmay tur. Siz ham hali javob berasiz. Oye! Tuzukmisan? Keyingi darslaringiz nima? Joyingizga o'tirib oling. Bu yoqqa keling, gaplashib olamiz. Kim Donkyop? Qayerga ketyapsan? Bir o'zing ichyapsanmi? Bu yer faqat meni boshpana bo'lsa kerak deb o'ylagandim, lekin unda emas ekan. Hammasi joyidami? Unchalik emas. Bugun bir o'quvchimning onasi boshqa bir o'quvchimga shapaloq tushirdi. Va yana kimdojin meni tashlab ketdi. Hatto nima deb o'ylaganimni, nimani tanlaganimni so'ragani ham yo'q. Osongina tashlab ketdi. Nega u bunday qildi? Uni o'rinda bo'lganimda balki men ham shunday yo'l tutgan bo'larmidim. O'ylab ko'rishga vaqt berish, u bilan qolishini so'rashga o'xshaydi. Balki u o'zini senga loyiq deb bilmayotgandir. Agar u menga o'ylab ko'rish uchun vaqt berganda edi, balki uni tushungan bo'larmidim. Lekin baribir ham bir-biringizdan uzoqlashib ketardingiz. Birinchi sinovdan o'tmay turib, asosiy maqsadga qanday qilib yetib borish mumkin? U menga ko'proq vaqt berish kerak edi. Asosiy maqsadga o'tish uchun xavfsizlikni ham unutmaslik darkor. Kim Dojin tomonidan qilingan tanlov seni albatta himoya qilishi kerakligini oldindan bilaman, Soysu. Nimadan himoya qiladi? Eng avvalo o'tmishdagi xatolardan. Mayli, borishim kerak, meni jonroq kutyapti. Umuman olganda, seni shu yerda ko'raman deb umid bilan kelgandim. Senga dalda bermoqchi edim. Rahmat. Oldin rostdan ham yaxshi insonni sevgan ekanman. Bu men uchun sharaf. Chaqirding. Balki Xonsarani chaqirishim kerak edi. Nima demoqchisan? Mashinasi uyimni avtoturargohida turibdi. Kalat esa rafiqamda ekan. Nima? Nima tushunmadingmi? Bu garovga qo'yilgan. Garovga?
Qayerdan bilding? U bo'lishini istamagandi. Unga qancha senga seraga shuncha pul kerak bo'lib qoldi. Bu haqda Sarani o'zidan borib so'ra. Men tafsilotlarni so'raganim yo'q. Lekin u hamma banklardan kredit olib bo'lganga o'xshayapti. Bu ma'lumot uchun baribir xabaring bor ekan-ku. Nega u oldimga kelmadi? Tushunolmayapman. Sira juda g'ururli ekanligini bilasan-ku. Men oldimga kelishi ham juda qiyin bo'lgan. Shuning uchun uning mashinasini olib qoldim. U garov evaziga olishimni iltimos qildi. Maslahatim, o'zingni bilmaganga solganing yaxshi. G'ururini himoya qilmoqchimisan? Menda ham o'sha g'urur bor. Pullaringni qaytaraman. Hammasini. Qayering og'riyapti? Istmay yo'q. Shunchaki charchadingmi? Senga Dojinni o'g'li ekanligi yoqmayaptimi? Men ham u bola Hasanning o'g'li bo'lishini xohlagandim. Axir unda ham qandaydir kamchilik bo'lishi kerak edi-ku. Uni hozirgidek qattiq sevmasligim uchun hozir xayolim faqat unda. Umid ham qilma, orzuyi amalga oshmaydi. U Dojinni o'g'li. Shu rostmi? Nega men bilan tushlik qilyapsiz? Shunchaki senga yaqinroq bo'lmoqchiman. Bunday qilishingiz shart emas. Bilaman, lekin hozir ikkita narsa haqida o'ylayapman. O'g'limni topdim-u, lekin yaqin insonimni yo'qotdim. Bunga men sababchimanmi? O'zim aybdorman. Bir tola sochingizdan bering. Senga shunchalik yoqmaymanmi? Nechi, men yoqamanmi? Yana nima istaysan? Otalik testini. Bu soch tolasini qayerdan olding? So'ragandim, berdilar. Dojim. Ha. Bu testni allaqachon qilib bo'lishgan deb o'ylamadingmi? Kim? Men. Otang kompaniyasining huquqshunosiman. Men hamma narsaga ishonch hosil qilishim kerak. DNK testi natijasi. Test natijasi otalik ehtimoli 99.9%. Menimcha Yunxi bilan birga ofisimga kelishingiz kerak. Ustoz Su, uydamisiz? Ustoz Su. Ustoz Su. Nega telefoningiz o'chirilgan? Maktabimiz gazetaga chiqargan. Nima bo'ldi? Sunjayning oyisi Donhyopni sudga bermoqchi. Shuning uchun ham Donhyopni bir necha kunga maktabdan uzoqlashtiring degandim. U hatto advokat ham yollabdi. Endi nima qilamiz? Kechirasiz, advokat chiqay xonasidami? Agar u band bo'lsa, kutib turaman. Bir daqiqa, so'rab beraman.
O'ylashimcha, hayotingizda nafaqat o'g'lingiz paydo bo'lganiga o'xshaydi. Sizlarni tanishtiraman. Meni sobiq sevgilim Yunxi. Bu esa So Isu. Men yaqinda yo'qotgan insonim. Film kinoteatr telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.